Bu sudyalik qilsam. Hoji ham aslida kelgan ekan-da. Bu sudyalik katta bu o'ynaysan. O'tgan bozor bu. Sho'rpay to'p kelgan borolmadi. O'tgan bozor bo'ldi. Chiqarib qoldi. Olib kelmay dedim sana. Sana olib kelmay dedim. Bo'ldi. Uyda bachalar kelmaydi. Oz keladi. Kelmaydi. Chaqiramiz. Tomosha qilib o'yinni qara. Sen o'rganaymi tomosha qilib? Saram kelgan. Ular уже ikkinchi kun boshlandi. Bachalar mana bunday qilib bunday qilib oladi. Ansolga trenirovka qiladi. Ansolga dars beradi. Ansol degan nima bor edi, yozib oldi. Vaqti keldi. Setkani tayda joydan кружок oladi. Kim? Bachasan. O'yinchi. Dadasi yo'q, men Ansolga o'ynardim. Otabek chaqir. Ansol ko'rmagan ekan. Dadasi ko'rib, dadasi keyin chiqdi. Ha, u dadasidan keyin chiqdi. Ovoz bor. Chaqiryapti. Otasi keldi, otasi chaqirmasa bo'lmaydi. Yangi bola Abdukarim o'ynardi. Короче, zo'rlar terdi-da. Ha, u sizda taraf. Ha, teri oldi-yu, keyin bular shunaqa o'yinlarga borib respublikasiga chiqib bordi. Yo'q, shu darajada. Berdiklarni urdi. Ha, berdagilar uncha ham ular Qani? Tayyorlovdi. Abdullayev degan Ustoz ko'rsa, lubon tayyorlaydi. Chaqasam? Ustoz ko'rmagan o'ziga o'zi o'ynaydi. Ularga uch oymi to'ra qo'lga to'p qattiq yugurtirdi, faqat sakrab. O'zi o'zi. Ey jo'ra. Ana keyin Bitta smishka olib kel. Ana keyin bitta bitta to'pni olib mayda mayda. Olib setkaga sakratishni o'rgandi. Nimaga o'tirib chaq. O'zi shundan boshladi. Hey, ana g'isht olib kel. Hey, bor. Yugur. Ana g'isht, g'isht. Cho'p. Tez olib kel. Biron marta yugurmadi. Biron marta o'tirib. Salatga. Baqa o'tir. Kel. O'tir shuni. Hey, ulusini ham olib kel. Hey, ana ulusini. Ha, bilaman. Ketdi. Ketaveradi, cho'p cho'p. Mana ushlanib olib ushlayapti-ku, tut to'xtatadi. Qonuniydi bu. Qonun, ha. 3 qo'llab, mana bu yerda 5 qo'llab bosdi. O'tir endi. Bu yerda 3 qo'l. Ana ekan. 5 qo'l bosdi, chut to'xtatadi. Turib litsey bo'libdi, hozir doktorxona bo'ldi, nima bo'ldi? Yo'q, mana 5-chi mosdan tushgan joydan. O'tir, chaq. O'zing o'tirib chaq. Sug'diyon litseyi. Sug'diyon. Ha. Hozir nima bo'ldi Sug'diyon? Kollej bo'ldi. Kollej bo'lgan doktorlar, medik. Kelma o'ynayman ha. Ha. Rustam, Karim, Karim, Rajablardan. Rajab, Rajab. Ha. Karimni nima bo'ladi? Ha. Oxirgi reys o'tib ketgan ekan. Shundan keyin tugadi. Shu Oxirgi reysga o'tirgan. Задержка bilan o'tgan, tamom shu bilan to'xtadi. Shundan keyin ha 17-martadan bilet bor edi yazdan. Yoki 2 oy bekor akalari shu yerga nima aytadi, doktor aka. Grajdan. Sovuq o'tar ekan. Hozir ancha yaxshi. Yana bir hamsoyasi ham Ma. Mana shu ko'tar ko'tar. Ko'tar. Po'lat degan bir bola ham sizlardan. Молодец. Sayt bor-ku. Ey o'ynaydi. Ey yana. Ey ana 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 deb qo'ydi. Qizil shapka. Kirgan joyga turib eshikni. Ha, ha, ana shuni bir amakisi, bir nimasi. Xomad, shtukasida. Ha, ana shulardan bittasi bo'lganda, shuni qaynonasi bo'ladi ana shu. Ha, mumkin. Bir milsa o'sha yerdan. Milsa bo'ldi. Ha. Sizlarga uchastkovoy bo'ladi. Ha, hozir ishlar ketdi dedim. Poyezd nimaga ishladi? Poyezdga ishladi. Ha, ha. Hamsasi. Shu o'yini borib yazdan shkatulka tayyor stashkasini qilgan. Karim sizlar bilan Rustam qayerda o'ynaydi? Rustam bilan yonma-yon turishadi. Yarim takasi to'g'risiga turadi. Faqat aldiga bir o'nta qo'y yuriydi. O'ktami ham bor. Ha, shu o'ktami. Ha, fermaga borgan yarim ko'ch. Ha, qaynab o'g'li bir o'g'li o'sha faqat fermaga jiyan. Abdurasul. O'qimishli nima ekan? Rajab ma'lum bo'lgan ekan, otalari ma'lum bo'lgan. Maktabga ma'lum. Yaznaga qolsa to'xtamish bo'lgan qo'ygan. Hammasi o'qimishli. Yo'q, u ham o'qidi, tashlab ketdi. Akami? Nimadir bo'lib tashlab ketdi. 81-yil o'qidi. Qarashga ham qattiq. Bir ikki marta ishlab ko'rdim yoniga. Yomon nima edi? Qayish deymiz. Qayish ekan. Yaxshi bola. Yaxshi. Muomala degan. Yo'q, deb ko'rib qolaman shu. Ko'rib qolamiz. Rossiyaga ikkita qo'y boqqan ekan, o'zini ko'tara olmaydi qo'ylari. Shu bilan shug'ullanib turadi, singlim. Ko'p qo'y olib chiqib ketdi. Qo'y boqadi u yerda. Endi fermaga borib tashlamasam uyga bo'lmayapti. Fermaga ketdi. Fermasi ham bormi ularga? Bor, bor. Onasi faqat ferma. Manjani faqat ferma. Abdurasul o'rtanchi o'g'li. Katta o'g'li Hojaklar. Qanday o'ynama? Qizi olish kerak o'zlari. Ha, sal bo'lsa. Bo'ldi, tugadi. So'ray, qatsan. Partiya tugadi. Kech bo'ladi, bir parta ham bo'ladi.